Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Oxirgi paytlar to'g'risini aytsam zerikib qoldim. O'zimni nima bilandir band qilmoqchiman, yana motivatsiya bo'lish uchun o'zimni qanaqangidir bir muammoga tiqmoqchiman. Shu munosabat bilan men bitta yer sotib oldim. Lenoblesdan Lugaga yetmasdan, demak, Pulkvadan Roporosa 110 km. Bu Kievskiy shossede joylashgan. Xullas, Lugaga yetmay. Природа бомбический, вот махоз бор курстамас лаги, узила кюри бахо бирасла, прям природа вообще. Чунки участка, участка на оркас да озгене урмонче, урмон на оркас есе катап да дарю утка. Машина храник, ну блин, атмосфера тепам прям бомбический. Шу ерде олып, хоз махсадам шуки, шу ерге бта кичкина, кичкина мас, 100 квадратлик нормально, а, улей манки. 100 квадрат нормально. 100-110, 120 квадратли бита уй куриш, тахтадан, каркасный дом қўйиш, а участканы ўзида уже баняси бор, баня турибди. Демак, скважина қилинган, септик қўйилган, 15 киловатт свет тушган. Хулас, ҳаммаси чётки. Просто бу нарсани ҳозир ҳаммасини забор қилишимиз керак. Забор қилиб, короче, ўзимиз учун дам оладиган жой қилмоқчимиз. Қачон, мисол, иштан зериксак ё бир дўстлар билан йиғилсак ё оила билан тўғри chiqib kelib shu yerda dam olib ketish uchun mana shunaqangi bir joy, atmosferadagi joy yaratmoqchiman. Xullas, hozir puli masalasi qiziq. Necha pulga oldingiz deylar, baribir. Yo'q. Necha pulga sotishimni o'zi aytmayman mumkin. Kim agar 3.5 million naqd bersa sotib yuboraman o'sha joyni. Lekin necha pulga olganimni aytmayapman-da. Yo'q, misol qarang-da, u yerda banyani o'zi, 2.5 millionga qurilgan. Men o'zim bilamanda, yer 15 sotiq. Agar 100 mingdan hisoblasangiz, sotig'ini 1.5 million. Qancha bo'lyapti? 3.5 bo'lyapti. Undan tashqari u yerda skvajina qilingan. 700 ming sarflangan skvajinaga. Septik. Septik turibdi. Yana ana butovka ham bor. Butovka ham o'zi 200 ming, 300 ming. 1 million 200, 3.5, 4.5 dan ziyodda. 4.5 dan ziyod, ha. Lekin shu shahardan 110 km bitta 1.5 soat 2 soatga kelasizlar. Hozir kim naqd sanasi 3.5 millionga beraman. Lekin berish niyatim yo'q. Lekin berish mumkin. Shunaqa, samo glavniy aytayapman-ku, hozir borib u yerda bilin, ana shu ishlar bilan shug'ullanish. Video qilishimdan maqsad sabab, demak, juda ham ko'p bizni yurtdoshlarimiz, vatandoshlarimiz ko'pchilik mana shunaqa uylarni qurasizlar, sotasizlar. Masalan, maslahatingizlar kerak. Men bilan bir telefon raqamlarini qo'yib qo'yaman, al videoni oxirigacha ko'rsanglar qo'yib qo'yaman telefon raqamlarimni. Chiqinglar. Masalan, banyada o'zingizga muammo bor, chunki 2 yildan beri hech kim bormagan u yerga. Banyani o'rtasidagi svayalar qish bo'lganda muzlab o'zgina ko'targan, o'rtalari ko'tarilib qolgan. Xullas, hammasini o'zimiz ko'rsatamiz o'z bor. Maqsad shuki, kim agar zabor qiladigan bo'lsa yoki gribyonmi shunaqa qiladigan bo'lsa, uy qurishni bilsa, aloqaga chiqinglar men bilan. Ha shu yozda, mana shu 3 oy ichida o'sha yerda men taqillatib, xudo xolasa maqsad qilim tugatish. O'z hammasini borganimizdan keyin ko'rsataman, o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Videoga esibtidan like bosinglar, kommentariy yozinglar, meni qo'llab-quvvatlanglar. Qisqacha, lekin foydali reklama. Endi Rahmonov aviakassasiga kelib, bilet xarid qilishingiz shart emas. Bemalol uyda turib, telefonda ham olsangiz bo'ladi. Buni uchun nima qilasiz? Hozir men sizlarga batafsil tarzda tushuntiraman. Agar siz telefoningiz Android bo'lsa, hozirda skachat qo'lishingiz mumkin, testirovat qilib ko'rishingiz mumkin. Agar iOS bo'lsa, masalan iPhone bo'lsa, tez kunlarda iPhone'ga ham chiqaramiz. Hozircha iOS'da mavjud emas, faqatgina Android'larda mavjud. Demak, prilojeniyani skachat qo'lishimiz uchun qayerga kiramiz? Google Play'ga yoki Play Market'ga kiramiz. Poyskga сразу yozasizlar, Rahmonov Airways, men yozganman, ona chiqdi. Rahmonov Airways. Sizlar esa bemalol pastdagi ssilka orqali skachat qo'lishingiz mumkin. Описаниеда ҳам, комментарияда ҳам ссылка бўлади. Rahmonov Airways кирамиз, установка. Вообще осон, тез скачат қилади ва қулай. Нима учун қулай? Сиз приложениядан нарх-навони кўришингиз мумкин. Сразу авиакассага телефон қиласиз, приложениядан агар олишга озгина, ну, қўрқсангиз, хато қилиб қўйишдан ё бошқа нарсадан қўрқсангиз, сразу авиакассага телефон қиласиз, авиакассада сизга шу нархда олиб беришади. Энг муҳими шу, нарх-навони кўриб турасизлар. Тез кунда обучаюш роликлар ҳам қиламиз. Қанақа қилиб билетни сотиб олиш мумкинлиги ҳақида видеороликларни ҳам кўрсатамиз. Бу сизларга осон бўлади. Демак, мана кирдинглар, город Санкт-Петербург, масалан, Санкт-Петербургдан кетмоқчисиз, қаерга? Тошкентга. Санкт-Петербург, Тошкент.
Xo'sh, Toshkent, demak, tuda, kuda, kagda, 26-da, bitta passajir, ekonom, nayti bilet. Qaylar, juda ham qulay. Tezda sizlarga top beradi. O'zbekiston havo yo'llaridami, Aeroflotdami, yo'q, qaysi kompaniyalardami? UTR'da bor. UTR bu chisloda havo yo'llarida ham bor ekan mana. Lekin faqat biznes klassla qopdi. Demak, ko'rasizlar, narx-navoni mana 12500 rubl, bez bagaj bu. Eng muhimi ko'rdinglar narx-navoni. Agar o'zingizlar olishga aytganimdek qo'rqsanglar, xato qilib qo'yishga yo boshqa narsa. Tepada bizni Texpad deyishkamiz bu. Mana tepada ko'ryapsizlar, WhatsApp, Telegramlarimiz bu. WhatsAppga bir bossangiz, bizning raqamlarimiz chiqadi. WhatsApp ko'tasizlarda, mana shu chisloga, mana shu sanada shuncha narxga ko'rdim, menga sotib beringlar desanglar, shappa berishadi. Muammo bo'lmaydi. Tez kunda abuchayshi videoroliklar ham ko'rsatamiz, chiqaramiz. Hozir kunda prilojeniyani skachat qo'yinglar, ayblarimizni topinglar. O'ylaymanki, ayblar bor. Kimda qayer ishlamayapti, yozinglar kommentariyaga, biz xursand bo'lamiz va prilojeniyani usavershensvet qilishga harakat qilamiz. iPhone'larga ham tez kunda bo'ladi, hozirgi kunda Android'ga. O'ylaymanki, sizga bu reklama juda ham foydali bo'ldi. Endi esa videorolikni ko'ramiz. Poyexali. Yana bir xursandchilik, yana bir orzularimizdan bittasiga ding galochka bo'ldi. Mana shu uchastkani sotib oldim. O'zimni oshnamdan 15 sotix o'zini o'rmonchasi bor, orqasida mana shu katta daryo ham o'tgan. Hozir hammasini ko'rsatamiz. Demak, bo'l bu uji kerak emas, olib tashaylik. Yo, bismillah. Uji olib tashaymiz. Tortib, tortib. Всё. Дом куплен уже. Хош. Мен хоз тапчика заманда этикки болушumuz керек. Здорово, здорово, мне тоже понравился. Это... Как тебя зовут? Рустам. Паша. Паша. Очень приятно. Очень приятно. У нас тут много национальных. Да? Все. Все будет отлично. Все, братан. Удачи, брат. Посмотрим мы. Хоп, айоларды. Киев олдик. Димак, о чем олик, канчу урын сагам. Хозы, кулаган, йогу пит. Жидкий күлішімен күші еті маңыз. Бұрмаз. Құлфал маштырыш керек. Құлфал маштырамыз, аң. Бошқа енді қозы сіндірсек, ошығы қолатты. Құлфоп келамыз кейін, қолының үші бошаттан қыламыз. Енді қоз кеттік, ма сізге баняны көрсетама. Кейін природаны көрамыз. Құлас, баняда муамо бор, сывайала борды. Өртасығы су ұйығылған, өртаны сывайы, короче, музлап, сывайы көтарып кеттік. Көтарып орғанды. Баняны өрттасын. Шүңі решейіне керек. Агар, қозманы патпишіклеріміз өрттасыда бір ортасы көрет көмілсі, специалист бөз айла, шүз сывая масаласы. Да, ча масаласы. Да, уй құрыш масаласы да, даруза қойыш масаласы да. Шү дарузаны олдыны, қозманы ұқылон күй. Үшерді төлдіріп, мошин крадигон жоқ қылыш керек. Құлас, берді іш көп. Шүңі бізге мошини специалист болла керек. Баня берді. Дачан лекен көп нафтас қылыңа. Хозайны бұйыл, қалыян заборам оламыз. Demak, septik bor, mana septik. Ha, shu septik. Skvajina qilingan, hey, mana ko'rinib turibsizmi? Skvajina. Zo'r suv bor, kichik suv deydi-ku. Kichik suv bor. Mana bu mana banya. Qo'ysari. Ha. Hozir mana e'tibor beradigan bo'lsangiz, o'rtasi o'zgina ko'tarilgan, ya'ni tomdan ham ko'rsa bo'ladi. Bu o'zi kachistoyni banya, brusda qurilgan. Короче, o'zimiz ko'rsatamanda. Mana kelib qarasangiz, ko'ryapsizmi o'rtani? Ha. Mana shu o'rta chuqurlikda suv mana shu yerga yig'ilgan. Qishda muzlab ko'targan o'rta. Ha, svayani ko'targan. O'rtadagi svaylar ko'tar. Qarang, 20 sm, 20 sm ko'tarilganda. Mana bular chekadagilar zo'r turibdi. Faqat o'rta ko'tarib o'rganda. Mana o'rganni to'g'rilash kerak. Qanday to'g'rilanadi shu? O'rtani. O'rtani to'ldirish kerak bir xil o'rgan qilib. Bu boshdan bu bo. Bu bosh suv to'plamaydigan qilish kerak. O'rtani. O'rtani vabsha. Bu as chuqurayga o'rta. Suv to'plamaydi, oqib ketadigan pastga qarab yoki umuman tagida suv turmaydi. Shikastdan ham yoki drenaj qilish kerak. Xo'l danni vremya buni qanday to'g'rilanadi? Danni vremya nima qilish kerak? Svaylar boshini rubit qilish kerak yoki atrofdagilarni ko'tarish kerak. Ikkita variant bor. Yo, o'rtadagi mana ko'targan soylar boshini kesish kerak. Urg'ingni yana qo'yiladi. Urg'ingni olib kelib, yo'q, qo'yish shart emas. Ustini olib tashlanadi, qisqartiriladi. Urg'ingni olib kelinadi, tushadi shuga. Yoki atrofdagilarni o'sha o'rtada ko'tarilgan soylar balandligida ko'tarish kerak. Buni bir bittadan rubit qilgan yaxshiroqdir.
Bitta emas to'g'ri. Bir nechtasi ko'tarildi. O atroflarini ko'targandan keyin osonroq bo'ladi. Atboyga kirib ketadi. Qarangda, o'rti ko'tarilgan deyapmiz. Hozir savremining vaqt kelib uchib qolmaydimi keyin yana? Siz shuvursiz karkasniki bu. Men o'zim o'yladimki, bu kran bilan ko'tarib, bu yoqqa olib, svayalarini chotga qo'yib, keyin u suvga qo'yib qo'ysa-chi? Bilmadim. Ha? Bilmadim. Uni qilib bo'lmaydi. Bilmadim. To'zib ketsa kerak. Bilmadim yana. Ko'tarib bo'lmaydi. Splashnoy bo'lganda, qarang, splashnoy emas-da mana. Hmm. Tagidagi. Brus ostiga qo'yilgan brus. Qarang bu. Atrofda ham bor. Bundayga ham berilgan. O'rtada burib ko'targan. Qarang, mana uni ko'targan. Aslida mana shu o'rtada brus ko'targan mana shu. Shu o'rtada. Ey, shuni ham to'g'rilashimiz kerak. Mana qarangda. Polni mana shu hammasi. Mana berdikida. Mana shu ko'tarilgani hisobiga shu tushib ketgan. To'g'ri qo'yib qo'yish kerak. Bularni hali polni yana boshidan terib chiqamiz, chotka qilib. Yuring, mana sizga ichkarini ko'rsatay. Mana bular mana tomdan. Tomdan shamolda tushib ketgan. Tepasini ham nimada qilamiz mana ularni? Metallический borku, nima deyiladi uni? Черепица. Ha. Bu мягкий кровля ekan. Мягкий кровля. Qani mar eshigi ko'tarilgan hisobiga eshigi ham ochilmaydi. Qani marhabo. Xolodilnik bor mana, yangi. Ichida hali produktlari bilan. Chotkida mana qarang. Stol, kuxni bor. O'tirib yeb ichishga. Ha, hamma narsa bor. Unda dam olishga uje bor da, mana narsa. Divan. Divan bor, mana. Misol 2-3 kishi kelsak ham joy bor-da uje. Ber. Mana sezyapsizmi, mana o'rti ko'tarilgan. Sezyapsizmi? Mana, mana. Ha? Mana yorib o'rganda qarang. Nimalarni? Kafelarni yorib o'rgan. Biling. Buyoq mana pechka turibdi, qarang. Bu o'ta go'zaldan qo'yilgan, zo'r pechga qo'yilgan. Konkretni tapish qilyapti. Grill D. Ne, shuni ikkita tashab qo'yamiz. Yetar. Shishali. Ber mana. Dushovoy. Polnosti. Qarang, ko'targanda. Bu yoq mana saun. Ana shu pechkada вообще moshimiz. Pechkani zo'ri. Ber mana sauna. Pechkani ham ko'targan ekan. Ha, aytyapman mana qarang, mana ko'rib turibman. Miyat. Svay asnovasini zo'r qilish kerak-da. Ber mana tualet. Bizim tuttuk öz mü haber? Ben şunu paradık kılıç gerek. Eğer akukalarımız böse, şuna digon, bile digon, işige cevap bera digon. Bunu razbirat kılıp, boşuna sabratam kılıramız istiyor. Işte doğru mu? Bir iki günde razbirat kılıp, bir iki günde sabirat kısa böler belki. Qayg'ana qilingan, zo'r qilingan. Mana shunaqa brat. Kuxni bor. Banya bor. Dam olishga sharoit bor. Svet kelgan. 15 kilovat. 15 kilovat hamma narsaga yetadi. Qancha ketadi deb o'ylaysiz? Polni. Polni. Uy quraman desangiz, normal.
Bulaylar, stroysvalar bilen. 5-6 ket abi. 5-6 ket. Sredni, ha, sredni xohish bilen. Atak 5-6 ket zabor olasiz, mashin qo'yadigan joy qilasiz, daroza qilasiz, uy qo'yasiz ham, uy qo'yasiz. I banyan. Ha, banyan to'g'rilaysiz, bisitga. Kichkinaroq. Zato çatki bölattı. Dam oladığın göğünüz böladı. Ya peki elden bu kötü yerimizde de görmedim. Bu ilaç gereydi. Oluşka olur ne? Hay. Problemi yaratıldı. Problemi yaratıldı. Problemi anı Rişat kılış gerek. Rişat kılış gerek ha. Проект хорош келеди саған. Проект қанаға проект. Хотя приблизительный. Самом начало, хотя бы приблизительный самом начало видео. Қанаға. Хош қанаға. Неше квадратлы домик? 100 квадрат бесем айтады. Bir uruyen, iki uruyen. İki uruyen, 100 kvadrat şöyle şey. 100, 120, 140. Kattı uydu ha, 140. Daç o için. Yo, yeni uyan kanı. Özümüz fıkat nolay keli dam olamız. Özümüz dam olgan, dam olmagan paytlarımız. Arendaki bir lattı. Bana. Ne maddi şimdi? Ya. Hı? Zor, kılış gerek lan. Fakat kılış gerek. Tamam, diye bir kılış gerek ya. Tomondan düşken joydan, maşına turadigan joy. Domik, uy, dacha. Bir gipte çan koyalım. Çan. Bisitke, bu ormanda çıge, daraklar olasın. Yo'lakcha. Undan keyin balq tutib o'tirsa bo'ladi. Ha? Qarmoqlar bor. Balqcha. Qarmoqlar bor, hamma narsa bor. Telefon nomerimni qo'yaman ekranga. Qo'yib qo'yasiz. WhatsAppga. Kim agar spetsialist bo'lsa, agar bo'yiniga olsa, chatga qilib beraman, zo'r qilib beraman deb. Biz sizga za ochiqmiz. Kutamiz telefonlar. Buni ham menimcha polni qo'yib tashlanadi. Tepa pol bilan qilish kerak deb berdi. Hatto qishda tapishga buni yurish kerak. Tepa pol qilaman desangiz olish kerak. Pol. Parketni ko'chirish kerak-da. Va parketda parketni ko'chirish kerak, yani olib. Yo'q, bu kafe emasmi? Kafe bu. Kafe mi? Kafe bu. Yavaş kafeler. Hı? Kafeler. Kafeler, kafeler. Şimdi bir yerde sağma gelen narsasını mazgoz kürsüt ama. Leys. İdari yok, gittik. Gittik. Ulas paraya da kılıç gerek değil mi? Karayın biraz birilerdeki çüşüp etken. Öyle orta pasa kendi. Ha, orta bana gelin mi? Tekstama gerek kendi. Ha? Orta aspasa kendi, tekstama gerek kendi. Ha, maşallah ortada su yıkılı yaptı. Banyanın atrofını. Burası. Drenaj mı? Drenaj kılış gerek, şu su yığılmasın da atrofdan çıkıyor. Ben bunu örtaseniz töldürüş gerek. Bir yerde var, ne olur akalı? Ben örümü onu yıkıtışken, böyle yapsın mı? Hı. Polunu yıkıtıp, arçalaya ekip çıkışken bunu yakalıp. Böyle yapsın mı ama? Ben bu arçalarda. Hı. Ne ekip çıkışken, bir yerden. Maksat yol kılış, der yoga çıkış için yol kılış edin. Hı. Hatta örümü onu böyle yapsın. Koşun uyunu karayın kanakı gel. Tabiat da, diki tabiat böyle adı ki. Ha, şu an şehirde bana. O an şu, uçağız ki bana bir de tuga edi.
Uçaskı ya orma. Bu geldi abi. Yağma ne örmü. Toz alış gereği geldi orman. Ha? Orman toz alış gereği. Ya bu toz alan attı pol mu? Makarayı kanı yakın. Kındalardı. Böyle yapsın mı? Hı. Yıkılgan darakla bu. Ulardı pol mu? Ötünlü ötünge. Sınıgını sınıgını adilin akılıp. Kendisi toz alıp yiyen egen. Abi şu dar yok işte toz alırken de bu. Özünü kak yeri kıyken. Şunu yapsın. Mavir gibi bisikala koyup. İki de darak dört asık ona kadar. Ne mi o? Yoğut asık ona kadar. Keçeli koşar. Üçünü kakıp koyup. Vav. Mavir bana dar yok. Talotka çanı olasız. Koyasız. Garrrr kettiyiz de. Bu ne? Stepaga çıksayız. Bu ne? Yol geç kaldı. Evi yağda yok. Plaj bor. Bu tamamdır. Ha yok. Ben şu Daryon labıda o tarafta bir soğuk kılın plaj kılın ya. Dahşat plaj kılın ya. Yaşaş gereği lan. Yaşaydı gonco ya. Yaşaydı gonco. Ha karay. Su kama. Ha su kama. Şirarın Allah'ı kadar şuru var ya. Ha. Ha koşun karay kanaya kagam uyuyun. Да. Да. Фикрис қанақа, нима деп ойлайсыз? Жер, локация, жой хамасы масаласы. Зур. А? Зур. Табиатта дикий. Дикий природа дейді ғой. Хмм. Локация он чо зағамаз. Шаһардан 1 сағатлығы ол ұзақ деген жой емес. Өзі дачаға шыққан адам, лоджи барша ұзаққа шығыш керек. Şakardan, tinç rağış kakın. Damaga. 110 kilometrede. 110 kilometr. Nik çoğu da gidiyor, işlarsamaz. Zor, zor, zor. Yürüyün Örmon'dan bu orayla bir. Ketti. Ketti. Bak Örmon'dan. Buraya ne? Siz tabiat satı olacaksınız da bu sana gel. Ha, yeramaz, şu... tabiat. Şunaka. Orman. Darya. Bu bana bir de içi deyem özünü Darya çası bu bana. Göre yapsın. Ha. Bir deyem çürü oylu koyulunsa bana. Bir an Darya ötü. Toş derim. Ha. Bana karayın da bana şehirden karasayız. Bana. Göre yapsın. Arçala ekilge ya bana bana. Arçala ekilge. Mavna karasayız şu nasıl gibi. Böyle. Bana. Tövgürü banyadan geldiyiz. Mavna'ya yürüp gelasız. Ha Darya. Doğru Darya'ya çıkar. Ha bu Darya. Abi ötlü üşüp gitken de buralarda trimmer bu. Polunu hırlatıp, örüp taşıp. Ben şey gibi zor bir set geçiyordu. Bu taraf gibi zor bir set geçiyordu. Arçala akarın ya, bu arçala katta bir sakı da ne işi? Karakı yol buraları. Ne? Ha? Ne? Bitti normal uyu kuruş gerek, sıkarsa. Bitti normal uyu ya? Ha. İki tam aydadan göre bitti normal. Normal. 15 kişi kirip gitadigan bo'lish kerak edi. Ha, işte bu. Birinchi etajga, ikkinchi etajga. O'zimiz ham dam olishga kelgan payti. Bir kompaniya, korporativ, kollektiv kelganda ham maza qilish kerak edi. Maza qilish kerak. Banya bor. Priroda bor. Daryo bor. Setti o'rnatilgan. Ha. Kolod skvajin qozilgan. Bu kichik uy edi. Ma bunu yapayım, yakışı moşunu, tomunu kılıp. Karayın. He. Yakışı bu yerken tahtalarda. Rekonstruksiya kılınladı bir şey. He. Bana bu yer hem, bana bu yer hem. Bırak. 15 sütü. Hani şimdi onu koşup olunsa. Şey o, koşup olunsa bir gaddelini koysanız bana. Hmm. Bir gaddelini koysanız. Bunu uhaç ötkı gendi, karayın. Örüp, tozalar. Kesken de, karayın. Qarang, qora tuproq bor-ku. Aha. Olinsa bu o'smay qoladi. Keng gazon eksam. Hmm. Shundaymi? Ustida 30 mi 40 mi endi. Kolanganda mana. Forfga o'xshaydigan tuproq bor buni. Yana bir urinib ko'raydi. Ko'r. Normal qoladi. Huh.
Endi qarang yana bir narsa. Mana ber mana yo'l. Qo'ysari, tosh to'kilgan ekan. Ha? Tosh to'kilgan. Mana yo'l. Mana shu yo'lni tekis qilib, mana qarang, bu yerga kirgan kiradigan joy ekan. Ha, mashina kirib, mana bu yerni ko'tarish kerak-da, shu mashina turish uchun. Tak. 3-4 ta. Turgan joydan 10 metr qilinish kerak-da. Baribir yo'l bo'ladi, mana bu yerdan olinish kerak-da, zabor. Yo'q, mana shu yerdan hisoblasangiz, yo'ldan, yo'q, yo'ldan hisoblab 10 metr ish kerak kirgizasiz, 10 metr, 12 metr. Undan keyin domik, dom ana yerdan quyoshga qaradi. Bunga ham obshivat qilinadi. Bitta tom qo'yiladi. Tamam? Mana shunaqangi mana bir. Tamdir bir yerdan qarash kerak ekanda yashasi keladi. Ha? Yo, uyda ham qo'yish kerak mana bu yerni o'rtaga. Mana shu yerdan qarasangiz, yashaysiz kerak. Ha? Qarab uy qo'yasiz, balkonni u tarafga qaratib qo'yasiz. Qiyib uyni uncha pastlatmas kerak, musulmon mana yerda. Ha, mana shu mana shu mana qarang, avtomat qo'yilganki. Ha, shuna mana bu yerda mashin qo'yadigan joy to'xtaydi-yu, birdan uy boshlanadi. Uyni tepada turadi, mamonni tepada turadi. Ikkinchi etajdan balkon qo'yiladi biz uchun. Balkonni chiqib tabiatga qaraladi. Aha, xullas, spetsialistlar qidiryapmiz uy qurishga. Birgalashib qurardik. Ham buni YouTube da ham proyekt qilib ketaman. Agar reklama ham bo'ladi sizlarga normal klient ham qurtasizlar. Qarochi mashina joy qilish kerak-da bu yerda. Tabiat zo'r. Yer yaxshi, uy qurish kerak, hammasini qilish kerak. Tamam, maqsad shu. Nima dedi? Na. Proyekt, dom quradiganlar, blagostroystvo, hammasi chiqadi. Aloqaga chiqarasizlar. Aloqaga. Telefon nomerini qo'yib qo'yaman. Bemalol telefon qilasizlar. Demak, tabiat shu. Biz uje charchadik. Kislorod ko'pda bu yerda. Ha. Kislorod ko'p bo'lishi kerak. Ha, biz charchadik. O'z qaytamiz Jupiterga. Samgalan dronlardan uchib ko'rdik, uchastkani ko'rdik, sizga ko'rsatdim, sizlarga ko'rsatdim. Endi shu qurish kerak, yana bitta motivatsiya, gazini bo'lsa shu yerda tezda saqlab qurib tashlash kerak. Va nima deya olasiz? Unda tabriklayman. Gabio, Gabio. Bo'lsam o'zimizga bo'lsin. Naqa shu gap. Chiroyli qilsak, o'zimizga dam olamiz. O'zingiz, siz, men, yaqinlar qalti berdingiz. Bo'ldi. Olib kelaylar. Zaman. Naqa tabiat lekin mushni berdi. Faqat bitta narsa Mashallah ko'p ekan. Chaqalgan bo'lsa. Hamma joyda bu. Hamma joyda bor. Ha. Naqa. Ketgan sekin. Qaytamiz Peterga qara. Shunaqa. Hammaga nasib qilsa. Naqa joylar. Olish. Yo, bismillah.